Minecraftda bloklar juda ko'p bo'lgani sababli odamlar ularni barchasini yig'ishni o'ziga xos musobaqaga aylantirishdi. Ammo Bedrock va boshqa ko'plab bloklarni survival rejimida olish imkonsiz bo'lgani uchun ular muvaffaqiyatsizlikka uchraydilar. Xo'sh, bugungacha shunday edi. Chunki o'tgan bir necha yil ichida internetdagi odamlar ba'zi buzilgan usullar yordamida ularni olish mumkinligini aniqladilar. Hoy, u rostdan ham tushdi. Buni qancha odam qilganini bilmayman. Lekin men hozirgina qurgan bu ulkan devorda bugun har bir blokni oddiylaridan tortib g'alatilargacha, eng kamyoblaridan tortib internetda ko'rsatilgan usullarni sinab ko'rib, haqiqatdan ham yig'ib chiqqan birinchi Minecraft o'yinchilaridan biri bo'lmoqchiman. 4 soatlik rejalashtirishdan so'ng men har bir blokni ro'yxatini tuzdim va butun devorni guruh bo'limlariga ajratib, ularni eng osonidan eng qiyiniga qarab tartibladim. Eng yuqorisidan boshlab pastgacha qarab ishlab chiqamiz, chunki bu qancha vaqt olishini bilmayman va men buni qilishim kerak. Birinchi bo'lim eng oson bloklar, ya'ni barcha yog'och turlari. Bo'ldi, tugadi. Yo'q, albatta. Har bir yog'ochni ko'plab turlari borligini unutmasligimiz kerak. Oddiy blok, aralashgan yog'och, taxta, zina, plita, devor, darvoza, eshik, bosim plita, tugma, lyuk, belgi, osma va narvon. Ha, har bir yog'och turi uchun taxminan 15 xil blok mavjud. Lekin Minecraftga qachon buncha yog'och turlarini qo'shib ketishdi-ya? Bu videoni rejalashtirishdan oldin faqat 6 ta turi bor deb o'ylardim. Qayin, archa, to'q eman, jungli va akatsiya. Keling, bularni devorga qo'shaylik. Lekin ko'rib turganingizdek, bu o'yindagi yog'ochlarning atigi yarmi xolos. Qolgan yarmi esa mangrov botqoqligidan olingan. Mangrov yog'ochi bu xuddi qizil yog'ochga o'xshaydi. Yangi gilos biomidan olingan gilos yog'ochi. Men buni birinchi marta olyapman. Shunaqasi bo'ladimi? Bambuk yog'ochi, buni bambukdan yasash mumkin. Mana bunday. Albatta, Nether ichidagi ikki xil turli yog'ochlar. Va nihoyat Pale, ya'ni oqish bog'i biyomida yangi qo'shilgan Pale Wood, ya'ni oqish yog'ochi. Bilishimcha, u yerda qo'rqinchli moblar ham bor ekan. To'xtang. Men hali 1.21 versiyadaman. Yaqinda 1.21.4 ham chiqqan. Yaxshi, men yangilanishim kerak. Mana shunday. Bu shunchaki kulrang biyom, to'g'rimi? Unchalik kulrang emas, lekin pushtirangga ham o'xshar ekan. Bu qanday ovoz edi? Kerak bo'lgan barcha yog'ochlarni olamiz. O, yo'q. Yo'q, bu yangi mob. Unga qarasam, u qimirlay olmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, men ketdim. U juda ham tez emasmi? Va shuning bilan bizda har bir yog'och bloki rasman devorga yig'ildi. Aytishim mumkinki, bu devor allaqachon dahshatli ko'rinishga ega bo'lyapti. Men atiga 0.0000001 foizli odamlar ega bo'lgan bu bloklar to'plami bilan maqtana olaman. Keyingi bo'lim bu oson bloklar bo'limi. Juda juda oson, chunki bular barcha ustki dunyo yuzasi bloklari hisoblanadi. Masalan, yer, lekin shunchaki yer emas, balki mana bu kabi barcha turdagi yerlar: qattiq tuproq, ildizli tuproq va loyli tuproq. Jin ursin, yana qancha tuproq bo'lishi mumkin, a? Men bu videodan juda ko'p narsalarni o'rganyapman. Va nihoyat gravel. Ah, bularni ostiga ip qo'yishim kerak. Gravel, qum va qizil qum. Ha, yana глина ham, chunki u daryo ichida bo'ladi. Yuzadagi bloklar yig'ilgach, devordagi oxirgi oson bloklar bo'limiga o'tamiz. Barcha yer osti bloklari. Masalan, tosh, andezit yoki diorit demoqchi edim. Bu albatta andezit bo'lishi kerak. Eh, bu granit-ku, qanday jinniman, a? Minecraftni 10 yildan beri o'ynaydiganga o'xshamayman. Andezit va nihoyat сланец va tuf. Xuddi yog'och bloklari kabi bu bloklar ham turli variantlarda yasalishi mumkin. Toshning qancha variantlari borligini tasavvur ham qila olmaysizlar. Tosh, zina, plita, shuningdek tugma, bosim plitasi, tosh g'ishtlar, ulardan devor va g'alati ko'rinadigan oyna blok. Lekin bu hammasi emas. Tosh g'ishtni darz ketgan qilish uchun uni pechga solish mumkin. Keyin liana qo'shib, o't bosgan tosh g'ishtlar yasash mumkin. Bum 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 va nihoyat silliq tosh varianti uchun oddiy toshni pishirish kerak. Bu mening eng sevimli blokim. Ha, aslida yana variantlari bor. Sal qolsa unutib yozibman. Albatta, toshni silk touch qazishsiz qazib olsangiz, siniq tosh olasiz. Demak, bu texnik jihatdan tosh varianti. Shuningdek, siniq toshni ham o't bosgan qilish mumkin. Eh, xudoyim, yaxshiamki boshqa yer osti bloklarining bunchalik ko'p variantlari yo'q. Granit juda ham oddiy. Diorit ham shunday. Sellyulit, andezit. Yaxshi, gapimni qaytib oldim. Tuf bloklarning ham ko'plab variantlari bor ekan. Bularning barchasi deep slate variantlari. Yer osti bo'limidagi ushbu oxirgi qatordagilari tomchi tosh bloklari. Tomchi tosh, tomchi tosh bloki va biroz mo'g' va ushbu kristallar ichidagi barcha turli bloklar. Oqi, qorasi, shuningdek kristal. Va nihoyat deep dark ichidagi barcha turli bloklar. Yo, xudoyim, shovqin qilmaslik kerak, jim bo'lishimiz kerak. Yo, hazillashyapman. Agar siz 2025-yilda deep darkdan qo'rqsangiz, demak, Minecraftda noobsiz. Buni olamiz, qani qaziymiz, qichqiruvchi. Ey, nima qilasan? Vardini chaqirasanmi? Men hatto qo'rqmayman ham. Qalaysan, birodar? Faqat qorong'u qilma, iltimos. Lianani olamiz va elitrada uchib ketamiz. O! Balki bunday qilmasligim kerakmidi? Va shuning bilan biz oson bloklar bo'limini yakunladik. Bularga barcha yog'och, yer usti va yer osti bloklari kiradi. Biz 100% lik bloklar kolleksiyasiga yaqinlashyapmiz. Endi esa o'rtacha qiyinchilikdagi bloklar bo'limiga o'tamiz. Ehtimol, biz barcha rudalarni yer osti bloklaridan o'tkazib yuborganimizni payqagandirsiz. Chunki bu birinchi o'rtacha bo'lim hisoblanadi. Rudalarni oson bo'limga joylashtirib bo'lmaydi. Sababi nafaqat ruda bloklarini, balki ularning deepslate versiyalarini ham olishimiz kerak. Buni topish qiyinroq, ayniqsa ko'mir uchun. Chunki ko'mir bunchalik chuqurlikda paydo bo'lmaydi. Xo'sh, yaxshi, biz misning ikki xil variantini oldik va temirning ikki xil variantini ham oldik. Men jin ursin, ko'mirda shunaqa variantini topolmayapman. Oh, mana qizil toshning ikki xil turi. Mana olamiz. Menda lazurit bor, lekin uni qora ukasi yo'q. O, endi bor. Mana deepslate versiyasi. Menimcha, to'g'ri qazganimiz yaxshiroq, chunki negadir g'orlar bilan kelisha olmayapman. Ey, bo'la qolsangchi, birodar, bo'la qol. Menga shuni bera qol tezroq, topolmayapman. Ha, rudalarning oson bo'limda emasligining sababi ham shuda. Men hammasini topdim, lekin ko'mirni topolmadim. To'xta, menimcha shu bo'lishi mumkin. Yo'q. Ha, ha, bor ekan, xudoyim ey. Ha, va nihoyat bitta bo'lishi mumkin, lekin baribir ham. Ha, biz va nihoyat deepslate ko'mirni oldik. Endi bizga faqat oltin kerak. Yaxshi, albatta olmoslar. Nice. Va nihoyat izumrud rudasi. Lekin bilmasangiz, izumrud rudasining deepslate versiyasi o'yindagi eng kamyob bloklardan biri hisoblanadi. Chunki izumrudlarning bunchalik pastda paydo bo'lish ehtimoli deyarli nolga teng. Lekin 2 yil oldin yaratgan eng kamyob narsalar haqidagi videoimni ko'rgan bo'lsangiz, men aslida ularni birini topgandim. Bu esa meni deyarli 5 soat vaqtimni olgandi. Jim bo'l. Yaxshi. Barcha rudalar joylashtirilgach, siz bu bo'sh joylar nima ekan deb qiziqayotgandirsiz. Bular eritilgan bloklar, olmos va izumrudli uchun ham. Ko'pchilik buni bilmasa kerak. Iltimos, mana shunday rudalarni eritishga shoshilmang. Chunki mana shunday ajoyib blokni yasashingiz mumkin. Mda, nimaga bunaqa narsa kerak ekan, a? Nima bo'lsa ham qildik. Va bu oxirgi joylar rudalar yasash mumkin bo'lgan barcha bloklar. Masalan, bosim plitalari, temir eshik va temir panjaralar va temir zanjir. Nether rudasi va Nether bloki pastdagi Nether bo'limidagi devorga joylashtiriladi. Qanday ajoyib ko'rinyapti-ya? Keyingi o'rtacha blok bo'limi uchun biz noyobroq bloklarni yig'ishni boshlaymiz. Chunki bu bo'lim turli xil ish stollari uchun. Minecraftda esa ko'plab ish stollari mavjud. Yaxshiyamki, hech kimga qizig'i yo'q tasodifiy qishloqqa uchib borsak, biz ularni barchasini topishimiz mumkin. Masalan, mana bu kartograf stoli. Xo'sh, nima bo'lyapti? Xo'sh, камнерез, qo'ng'iroq, kufsuv, kafedra. Okey, ikkinchi qishloq. Nima deyiladi, rudalar pechkasimi? Uchinchi qishloq, to'quv dastgohi, qozon. Yaxshi, boshqa turli xil ish stollarini topa olmadim. Keling, devorga qaytamiz. Topganlarimizni va yetishmayotganlarini joylashtiramiz. Bu menga taxminan 15 daqiqa vaqt oldi, lekin men ularni barchasini yasadim, chunki menda materiallarning aksariyati bor edi. Xo'sh, sekin-asta to'ldiramiz. Tabriklayman, hamma pechkalarni yig'dik. Qozon yoniga komposterni qo'yaman, chunki ular bir-biriga o'xshashdi. Nota bloki va musiqa qutisi. Kitobli javon va kitobsiz javon. Sandiqning yoniga men boshqa saqlash bloklarini joylashtiraman. Masalan, bochka, ender sandiq va ko'za. Ha, men bilmagandim, ko'zani saqlash joyi sifatida ishlatish mumkin ekan. Lekin yomon tomoni shundaki, ularni olish uchun ko'zani sindirish kerak ekan. Minecraftda buni hech kim ishlatmaydi-ku. Bu yerga esa наковальня ni qo'ysak bo'ladi. Albatta bittasini emasda. Ya'ni dars ketganini qo'yamiz. Va yana juda qattiq dars ketganini qo'yamiz. Shunchaki dars ketmagan, ya'ni juda ko'p dars ketgan. Bizda ularning 3 xili bor. Ular esa barchasi bir xil ishni bajaradi. Oxirgilari esa qimmatroq ish stollari. Masalan, sehrlash stoli, mayak, qayta tug'ilish langari va magnetit. Uni yasash uchun esa bitta nezerit kerak bo'ladi. Ha! Va keyingi bo'limga o'tamiz. Bu yoritish uchun ishlatiladigan bloklar bo'ladi. Ikki xil turdagi mashalalarni qo'yamiz. Agar ularga temir bo'lagini qo'shsam, ular fonarga aylanadi. Yaxshi va gulxan versiyalari. Aslida ular ish stollari bo'limida bo'lishi kerak edi, chunki ular ovqat pishirishi mumkin. Keyingisi end tayog'i. Ha, bular noyobroq yoritgich bloklari. Masalan, mashalla va o'yilgan qovoqni birlashtirib, Jack fonarini olamiz. Redstone lampasi, dengiz fonari. Men glowstone blokini qo'ygan bo'lardim, lekin u Nether bo'limida bo'ladi. Umuman qila olmasdim, kechiringlar. Va bizga kerak bo'ladigan oxirgi 3 ta yorug'lik blokini men o'z ko'zlarim bilan hech qachon ko'rmaganman. Qurbaqa chiroqlari. Chunki qurbaqa chiroqlarini olish juda juda g'alati. Birinchi qadam, qurbaqani topishimiz kerak. Salom, bugun o'lasan. Lekin bizga ulardan ikkitasi kerak bo'ladi. Xo'sh, qayerdan topsam ekan? Oh, mana bittasi. U kadrda sakrab ketayotgan edi. Endi esa bu qurbaqalar bilan keyingi qadamni boshlaymiz. Biz Netherda ichiga kirishimiz kerak bo'ladi. Hazillashayotgan bo'lsam qaniydi, lekin bu haqiqat. Sakramang, iltimos, yo Xudoyim, iltimos, sakramanglar, ehtiyot bo'linglar. Uchinchi qadam, endi biz, iltimos, yiqilib tushma. Biz magma kubini topishimiz kerak. U esa bu biyomda umuman paydo bo'lmaydi. Jin ursin, birgina chiroq uchun shuncha ishni qilishim kerakmi? Qani, qayiqqa o'tir. Mayli, men ularni magma kubi biyomiga olib uchaman. Yo Xudoyim, kerak emas. Magma kubi qayerda o'zi? Ha, bizga kerak bo'lgan narsa shu yerda, yigitlar. Qayiqdan tushamiz orqamdan va to'rtinchi qadam asosan bu magma kublarni qurbaqalar yeyishi uchun qulay holga keltirish. Chunki to'rtinchi qadamda qurbaqalar magma kublarni yeyishi kerak. Yigitlar, magma kublarni yenglar. Ha, nice, va nihoyat. Negadir har safar ular magma kubini yeganlarida qurbaqa chirog'i paydo bo'ladi. Bu Minecraftdagi eng ahmoqona narsalardan biri. Buning umuman ma'nosi yo'q-ku. Yaxshi, biz qurbaqa chiroqlarini oldik, lekin aslida uchinchisi ham bor. Va uchinchisini olish uchun magma kublarini yeyishga yashil qurbaqa kerak. Slime sharlari yordamida ularni ko'paytiraman, menimcha bunisi urg'ochi. Agar unday bo'lmasa, tuxumlarni suvga qo'y. Bo'la qol. O, o, haqiqatdan ham bu qo'ydi rostdan ham. Qani, yaramas. Menimcha, tezroq o'sishlari uchun ularga shunchaki slime sharlarini berish mumkin. Ha, yashil qurbaqa tayyor. Iltimos, mana bu magma kubini yesangchi. Yaxshi, yaxshi. Shaxsan men bu chiroqlar uchun buni yana boshqa qilmayman. Jin ursin, qanaqadir chiroqlar. O'rtacha qiyinchilikdagi bloklar bo'limini tugatish uchun oxirgisi. Ehtimol unga qanday bloklar qo'yilishi kerakligini belgilamaganimni payqagandirsiz. Men buni ataylab qildim. Ajablanarlisi shundaki, har bir blokni yig'ishga uringan ko'plab odamlar buni butunlay unutishadi. Ya'ni rasmlarni. Ha, bu oxirgi bo'lim Minecraftdagi har bir rasm uchun. Men bu bo'limni juda katta qildim, shuning uchun hammasi sig'adi deb umid qilaman. Menimcha, ular 20 ta atrofida bo'lsa kerak. Va buni oson qilish uchun shunchaki rasmlarni qo'yishda davom etaman. Agar bizda bor bo'lgani tushsa, uni shunchaki sindirib tashlayman. Bunisi kerak emas. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. To'xtang, bir daqiqa. Hozir angladimki, bizda allaqachon 4, 5, 22 xil rasm bor ekan. Bularni ko'pini esa men ko'rmaganman. Minecraft o'yinida rasmlar borligini unutibman ham. Xo'sh, xo'sh, ular qancha ekan? 40, 46 ta. Bu men o'ylaganimdan deyarli ikki baravar ko'proq ekan. Menimcha, devorga sig'masligi ham mumkin. Yaxshi, har bir o'lcham uchun qancha xil rasm borligi haqida izlandim va men buni tartibli qilmoqchiman. Barcha birga bir o'lchamli rasmlarni qo'yishdan boshlayman. Yaxshi, barcha birga bir rasmlar bo'ldi. Endi keyingisi ikkiga bir rasmlar. Shunday tartibli qilish orqali devorda yetarli joy qoladi degan umiddaman. Birga ikki, ikkiga ikki. Men jinni emasman. Tuproq orqali men qaysi o'lchamdagi rasmni qo'yishni nazorat qila olaman. To'rtga ikki, bular juda uzun bo'lmasa, ey. Bu rasmda xuddi odam bilan urushayotgan katta itga o'xsharkan. 3 ga 3, ulkan 4 ga 4 va nihoyat 3 ga 4. Yo Xudoyim. Ha, barcha rasmlar devorga sig'di va bizda yana ozgina joy qoldi. Nega bunchalik xavotirlanganimni bilmayman, lekin bu juda zo'r ko'rinyapti. Endi qaysidir bir rasmni sotib olishim kerak. Qaysi birini? Xo'sh, o'rtacha qiyinchilikdagi bloklar rasman to'liq yig'ildi. Endi qiyin blok bo'limlariga o'tish vaqti keldi. Bu pastdagi qo'lga kiritib bo'lmaydigan bloklarni yig'ishdan oldingi oxirgi bo'lim. Bu bizni o'yindagi barcha bloklarni haqiqatdan ham yig'gan birinchi Minecraft o'yinchilardan biriga aylantiradi. Har bitta blok rostami? Va shu yangi motivatsiyam bilan birinchi qiyin blok bo'limi bu Nether. Aslida ustki bo'lim bilan solishtirganda bu eng kichigi, lekin bu juda ham qiyin, chunki bu Nether. Juda samarali bo'lishi uchun men barcha bloklarni Nether biyomlari bo'yicha yig'aman. Netherni oddiy biyomidan boshlaymiz. U yerda oddiy Nether tosh, yog'du tosh, magma bloki, kvarts va oltin rudasi bor. Ikkinchisi ruh qumi hududi. U yerda atiga 3 turli blok bor. Ruh qumi, ruh tuprog'i va suyak bo'lagi. Bu qizil biyomda ham uchtasi bor. Bu chiroq, daraxtning yaprog'i va moviy biyomda ham xuddi shunday. Shuningdek, menda allaqachon obsidian va yig'ilayotgan obsidian bor edi. Oxirgi biyom bazalt va qora tosh bor bo'lgan bazalt biyomi. Men bundan juda ko'p olishim kerak, chunki xuddi yog'och kabi ular turli xil bloklar yasash mumkin. Bum bum, bazalt tugadi, menga endi kerak emas. Endi esa qora tosh vaqti keldi. Plita, zina, yaxshi, hammasini joylashtirdim. Tugma va dars ketgan versiyasini ham unutmasligimiz kerak. Oxirgi narsalar Nether qal'asi va bastion bloklari. Lekin biz bu barcha qora tosh bloklarini 2 soniya oldin joylashtirganmiz-ku. Shuning uchun men faqat mana shu oltin uchun keldim. Qaranglar, oddiy Nether g'ishtlardan tashqari qizilrog'i ham bor ekan. Shunday ekan, bularni olay. To'xtanglar, bularni qanday yasayman? Biz buni Nether g'isht blokidan emas, Nether g'ishtidan yasashimiz kerak ekan. Va oxirgi ikkita Nether bloki bu qadimiy qoldiq va Netherit bloki. Lekin men uni qazishga bormayman. Chunki xayriyat deyarli 2 yil oldin olmos fabrikasi videomda bu ulkan qazish mashinasini yasaganman. Bu mashinalarning har birida 3 tadan qadimiy qoldiq bor. Shuning uchun men ularni shunday ola olaman. Rahmat senga, kel oldinga o'zim. Bu aniq ko'p vaqtni tejaydi. Bularni eritib olamiz. Nezerit va nezerit blokiga aylantiraman. Men birinchi marta nezerit blokini yasadim. Keyingi bo'lim Enddagi barcha bloklar, taxminan 4 ta. Yaxshi, bizda ender tosh bor, keling, tezda bedrockni ham olamiz. Yo'q, hazillashyapman. Bu qo'lga kiritib bo'lmaydigan bloklar uchun. Biz mana buni va End shahridan bu bloklarni olishimiz kerak. Bularni oson bloklarga qo'shish kerak edi. Lekin keyingi bo'lim qiyin. Ular suv osti bloklari hisoblanadi. Masalan, koral bloklari. Buni olish qiyin emas-ku deb o'ylayotgandirsiz, lekin sabab bunda emas. Sababi ularni o'ldirmasdan qanday qilib devorga qo'yaman? Xo'sh, ularni o'lishi yaxshi, chunki o'yindagi barcha bloklarni yig'ish uchun bizga o'lik varianti ham kerak. Koral o'tlarini ham qo'yamiz va boshqa korallarni ham. Xo'sh, ular o'lmasligi uchun biz nima qilishimiz kerak? Ularni tirik saqlash uchun qandaydir yo'l bilan suv tegib turishi kerakligini bilamiz. Orqasidagi devorni qazib olsak bo'ladi, lekin buni xunuk ko'rinishini xohlamayman. Ichiga suv quyamiz, xuddi shunday. Endi ularni o'lmaydigan qilib qo'yishimiz mumkin. O, yaxshi, xatolar bizni kuchliroq qiladi. Ustiga korallarni qo'ysam, suv oqishdan to'xtaydi. Muammo bor, lekin ularni pastdan qo'yib bo'lmaydi. Lekin ularni yon tomondan qo'ysak bo'ladi. Keling, zinalarni yasaymiz va ichkaridan ularni mana bunday joylashtiraman va ichiga suvni qo'yamiz. Zinalarda suv bo'lgani uchun ular o'lmasligi kerak. To'g'rimi? To'g'rimi? Mana bu oxir bloklar korallarga kirmaydigan suv osti bloklari. Lekin koral kabi biz qilolmaymiz. Endi oyna qo'yishga majburmiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Bum bum. Barcha suv osti bloklari qo'yildi va keyingi bo'lim ham xuddi shunga o'xshab va o'yindagi barcha turli o'simliklar uchun. Minecraft har bir yangilanishda o'simlik qo'shgani uchun ular juda ham ko'p. Barcha turli bloklardan boshlaymiz. Menimcha, ular aslida o'simlik emas, chunki ular o'lik. Menda ikkitasi yo'q, azaliya daraxti, gullagani va oddiysi. Bum, bilaman, bular barglar emas, lekin men mangrov ildizlarini va loyli mangrov ildizlarini ham qo'shaman, chunki ular barglarga o'xshaydi va o'simlik hisoblanadi. Keyingi qator barcha daraxt ko'chatlari. Bum bum va oxirgi to'rtta tuvakka men barcha turli qo'ziqorinlarni ham qo'shaman, chunki ular ko'chatlar kabi o'sadi. Uchinchi qator uchun bilasizki, barcha turli gullar. Mana sizlarga hammasini olishimning tezlashtirilgan lavhasi, chunki ular juda ko'pda. Nega o'yinga shuncha ko'p gullarni qo'shishgan? Men bularni hali yig'ib ham bo'lmadim. Qaysini qo'yganman, qo'ymaganman bilmayapman. Lekin menga hali ham ikkita eng qiyin gul yetishmayapti. Va ularni shunchaki daladan terib ololmaysiz. Birinchisini siz barchangiz bilsangiz kerak. Vizer atir guli. Uni olish uchun Vizerni chaqirishingiz va u biror mobni o'ldirishga majbur qilishingiz kerak. Va shunda gul tushadi. Menimcha, bu abadiy vaqtni oladi. Biz buni juda oson qilamiz. Shunchaki chuqur qazishimiz, uni Vizer uchun yetarli darajada katta qilishimiz kerak. U ichida paydo bo'lishi uchun yetarli bo'lsa bo'ldi. Uni paydo bo'lishidan oldin men bu yerga juda ko'p tuxumlarni otaman. Yaxshi, bizda 8 ta jo'ja bor. Vizer paydo bo'lishi bilan ularni o'ldirishi kerak. Bum! Yaxshi, ularning hammasi o'lgan bo'lishi kerak. Men ehtiyot bo'lishim kerak. To'xta, nima? U nima, tepaga chiqyaptimi? O, yo'q, yo'q, nimaga u tepaga chiqyapti? Yaxshi, u qayerga ketayotganimni bilmaydi, shunga bekinib olamiz. Demak, do'stlar, hozircha shu joyda to'xtatamiz. Albatta, 300 ta laykdan keyin keyingi qismini chiqaraman. Xayr, sog', salomat bo'ling.